طولها هم که لیکن کیله جای که من اشنا واس بارک بیم من اکاسی شنی اوت سی اوت بلی نور هست نو واس اوتا خاطر جمع کن لیکن باره روش نگاره من اشنا اشکو وازگا همه گر سلام لیکن حرمت لیک یوتیوب تماشا بیلار هم ده برکه بازار یوتیوب کنین اشهر دی ابوناشلاری من بگیم بس فراوانه ولایت 3 کوپیک تومانه پچای محلش گیمز ابوناشلارم ساتلوی دیگان حقیقه جایده نو واسارو مده اکتا قرستان شد بقامز باش شده اصلا یاد بدتلا معلوماتنه Biramiz. Xo'p, bugun 4 avgust hafta kuniga yakshanba. Biz video syomkalarda boshladik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Obunachilarimizga alangalik salom. Aha. Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Ha, rahmat, xudoga shukr. 11 ta kichirog'idan olib keldik lekin. Yaxshida, aka. Kechagi safarga qaraganda chep. Kechagilar qayerga ketdi ko'proq endi? Kechagilarda 2tasi Anjonga sotildi. 4 ta sotildi. To'rov ham Anjonga ketdi, 2 ta. Hay, yaxshi. Xo'p, bo'lmasa aka, kichinasidan boshlaylik. Palaslar ekan obunachilarimiz. Nima qilib jub-jub olib ko'ramiz, a? Bular tog' dumallari, hoji aka. Qani ko'rakchi? Metrlik bular. Bu o'nga boramikan yo? Bu 6, bu 5 deylik. Mana uni 1 o'nda o'ramiz ekan. Voy, 2, 3 o'ni bitta chiqara. Ha, uchalasini. Voy, yech qo'ying. Qani? Arqon ham endi tushdi bular, hoji aka. Xo'p, qani kingis necha o'ringchi? Qani hol tursinchi. Danakchi ekan, ha, kichina bo'lsa ham, ha? Shunday olasizlar, obunachilarimiz. Yemdan o'radi. Qani, bo'ldi. Xo'p, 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 xo'p. Palasa ham aka, mana qasd bo'lgan variantda. Xo'p. Bunisi 1-10, xotirjam. Palasani ola varianti ekan, obunachilarimiz. Pullar yengilmi? Pulni kelishtirib beramiz. Iloji boricha qo'ldan kelguncha. Qani? Yaxshi. Qani? Xo'p, qora kishmish degan ekan. Buro 10 bu ham. Hoji aka, mollarni bunday badanini ko'ryapsizmi? To'la qanday? Nima quruq emasda? Ha. Bular o't bilan hunchalik bo'lganda. Ha, ha, ha. Qani aylantira olingchi? Yaxshi. Dalama. Uni ham zo'r ekan bori. Xo'p, hammasi o'zini holiga yaxshi ekan. Chiqilib gapiring. Uchovini 10 dan xayr qilib beramiz hoji aka. 10 milliondan 30 million xayri bor. Xayri bor. Qancha aka? Telefon qilishadi, o'zimiz o'tib beramiz. Aytib qo'ying. 100 dan tashlab beraman. Yo'q aka. 9 dan tashlab bering. Yo'q, 9. 1.5 million so'rayapman aka, uchalasidan. Bo'ladimi aka? Tushmaydi, 9.5 dan deyapsizlar siz. 9.5 dan deyapman-da aka. Bo'ladimi? Bo'pti, 2 dan qilamiz. Siz ham 2 dan. 2 qancha bo'ladi? Men ham 2 dan. 98 dan. 3 ham qiling bo'pti. O'zi siz ham qing aka. Qarangda siz o'zi siz ha, shunda 98 dan deyapsiz, bab xayrga so'rashadi-da bab telefon qilgan. Hoji aka. Telefon qilishaversan hoji aka. Ha, bo'ldi gap yo. Olib kir o'yga. Yerda olganga xayrni qilib berdi. Xo'p, obunachilarim savdo qilib o'rasizlar. Birinchisi bu, ikkinchisi bu, uchinchisi bu. Yaxshi, olib kiring. Xo'p, bo'lmasa shukrlar, uchalasi chiqdi. Aha. Bu kelasi? Ikkita qirg'izimiz bor hoji aka. Qirg'iziston, shved bo'qamiz. Xo'p, kichiroq variantidan-da so'raganlarga. Qani? Narxi ham o'ta yo'q. Bilanmikan tepasi? Qani tortiringchi? Obunachilarimiz ikkita Qirg'iziston shul buqamiz bor ekan, shularga ham ma'lumotini beramiz. Yo'q zo'ringchi. Ha, salqin yoboravering. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, bo'ylarini aytadigan bo'lsam, 1.12 chiqib qoladi. 1.10 oshiroq, ha. 1.10 dan oshiq. 1.10 pili, sanabsan qarang. To'lamikan? Lekin kelajak ekan mana shunda vos borku mana. Haqqasiga shuni o'tsak o'z bilinaveradi mana. Kelaya qarang. Xo'p, urmay turing aka. Buni 1.10 deylik-a? Yo'qlarni qarang, hech istagant yo'q. Ha, ha, ha. Nech pul ekan? Arqamda deb turing-chi. Sirg'alari bilan turibdi hoji aka. Bo'ldi aka. Ikkovini men 24 million emas, 22 millionga kirib boryapti. 22 million, 11 milliondanmi? 10, ikkov qo'y qo'ysi yo'q. 11 milliondan deyapti obunachilarimiz. Kamicha aka. Telefon qilishadicha xayrini qilib beramiz. Qancha hayot ko'ring? Yo'q, ayta olmayman lekin. Bularga ayta olmayman. 24 demadik o'z. 11 dan xayri bor. Yengil narx qo'yapti sochi. Obunachilarimiz Qirg'izistonchilik buqasi bilasizlar, jaydaridan bandroq yuradi. Mollarning holatiga qarab ham aytyapsiz. Bo'ldi, olib kiringlar. 11 dan xayri bor. Cha xayrini qilib beramiz. Ko'p emas, zichcha ozgina. Lekin uni billa olgan kichik. Xo'p, bo'lmasa ikkalasi bo'ldi. Endi bu. Bu ikkalasimi, uchalasimi? Cho. Bo'ldi, olib chiqing.
Toxta maşını ötüb getməsin. Hop, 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 hop. Tipinə qurub qoyuruq. İlkələrini. Hani, heç oylarçı? Yox, hormaylar. Hacı boy, asılsınız. Ola var yani. Pacaka ekseriyet mallardı bari köpü şey deleden kegen anlaka yem yegen mal yok içide paçta. Lekin sıpatı zor eken de bunu olana bari. Sıpatı zor bir hiç ola. Obunaşlarımız kim olsa yem mazakalıydı yon mal kılışka ogen adam edeş miydi lekin. Şimdi oturup az yine yemde boşla uğradı. Kup dönmez az az da. Girip... Hani? Ha bu yem zor eken bana obunaşlarım. Boylarını buru un tor atrafı koruyelik. Kulçumu yadık. Peki çıka uğradı. Şöyle yat raza be. Hozir bir kishi nima olayotgan? Shunday uchovini qabul qilyapti, xudo xolasa kechga hozir. Xudo xolasa aka. Narxi ham bomba, qarang. Qani eshitdikchi narxini? 12 dan demaymiz. Xo'p. 11 million 200 mingdan qilib beraman. 11 million 200 dan. Ish qovoz telefon qilsa, herini ham qilib beraman. Qanchadan aka? 11 dan o'tib berasizmi? Yo'q, o'tib bermayman, ancha qo'shib beradim. Xo'p, aka bunday qilib kelishtirib beraveramiz. Men ham ozgina ozgina. Bo'lishini aytib qo'ying-chi aka. 33 ga kirib boryapti. 33 kirib boryapti. 11 da. Obunachilar novosa sifati yaxshi. Ma'qul. Mana ko'ryapsizlar. Naqa telefon qilsa kelishgan joyi bor aka. Kelishadigan joyi bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor, mavjud. Ha. Samarqand voha tomonlariga kelishilaver. Kelishamiz. Telefon qilinsa. Hop kiringlar. Yaxshi. Bizam jali katta narx qo'yganmiz yo hoji aka. Mashinalar tayyor. Obunachilar mana dastavkaga mashina olib turib o'paradi mana. Xo'p, bo'lmasa oxiri 3 ta qoldi. Oxiri 3 ta qoldi, aka. Bitta bo'yini ko'rib qo'yikchi, aka, ko'zmojoq olaylik. Ko'jmal. Molla jiddiylashibdi. Sal nav reglasi, aka. Qani? Xo'p, 16 dan deylik. 16 ni bir xil. Bo'ldi, olib chiqinglar. Ishqvozlari telefon qilishaveradi, aka. 3 ta 3 ta qajiratib beryapti mana. Ay, juda yaxshi bo'ldi, shu ham. Aka, qo'shib turingchi. Qani. Mana obunachilar birinchisi bo'ylari 16 unga chiqyapti. Xo'p, ikkinchisi bu ham shunaqa. 16 deylik buni bo'yini. 1 metr. Yaxshi. Qani uchinchisi? Voh, to'l ekan bunisi. Ajoyib, ajoyib. Bu atirguldi ochilgan joyi bo'ladi, yaxshi. Yomon ekan bunisi. U chiqqanda bilinadi mol bor. Mana obunachilar silliq. Tuklar to'kilib, yemlashga tayyor bo'lib qoldi. Novos o'ta xotirjam ekan lekin bor. Tur shuni qarang. Mana shuni ishqvoziga hojiga. Xo'p, uchovini bitta olib qo'yasinmi deyapti. Shu. Uchtalikda qarang, bir xil qora. Bir xil ekan mana. Hammasi uchov ham qora. Gaz uzun ekan buni, ha? Xo'p, tanadormi? Men ko'rsinchi. Ha, bu ham yaxshi ekan. Xo'p, aka, etinchi narxi nima bo'lsa? O'ylanib. O'ylanmayman, 12 dan ketaveradi. 12 milliondan, ha? Ha. Kamicha aka. Jichi o'tib beraman. Yo'q, aka. Ko'proq o'ting, aka. Assalomu alaykum. 12 dan 36 bo'lar ekan, hoji aka. Aka, bunday qilaylik. 11 yarim dan turaversan. Yo, 11 yarimdan o'xshamay qoladi, hoji aka. 11 yarim go'zal narx bo'lardi-da, aka. 11 yarimdan turishni qarang. Kiravasa vaqti bo'lsa, vaqt kelsa, o'zimiz ham ola olmayapmiz bundan mollar. Xo'p, qancha qilib beramiz? Bo'ldi, yetganim bo'lmaydi, yetganim bo'lmaydi. Xo'p, bunday qilamiz. 300 o'tib beraman. 300 danmi har bittasidan? Yo'q. 11-9-dan. Bularni 9-dan. Siz chaqirdingiz. 300 dan ketdi obunachilar. 11-9-dan. Pichoq narxi bo'libdi-da. Shunaqa deyapsiz-da. Yo'q, pichoq narxi bu bizning mollarni har tur kuni qilgan. Zo'r aka, yashang rahmat. Olib ko'ringlar. Endi yo'q yo'q hisoblaychi. Vallohi sizga. Obunachilar 11 ni yetdingiz, aniq zo'rar lekin bari. Joyiga borar. Yo'q, yo'q, siz nima dema 11-9-dan bo'lyapti. Qancha qilib beramiz bo'lmasa? Kayfiyatim yaxshi menda, chiroq uraman. Meniga kayfiyatim yaxshi, siz sabah qo'yasiz. Jaga sal mollar qarab narx aytyapmiz, ha? Telefon qilishaversin, kelishamiz. Kelishlar. Ha, bo'p, sizniki emas, menga ham o'rta. 11-8 bo'ladimi aka? 8 dan bo'ladimi? Zo'r bo'ladi aka. Bunday qilamiz, hoji aka. 12 dan 36 bo'lar ekan, 35 yarim qilib beramiz. Shunda qanchadan bo'ladi? 35 yarim bo'ladi. O'sha 800-chi o'tadi. 830. Ha, bo'p, telefon qilsa kelishamiz. 35 yarimga beraveraman uchun. Xo'p, bo'lmasa bitta hisoblaychi, quyuqsi yo'g'ini. Nechta bo'ldi hozir? 10 ta. 11 ta. Etilgan narxlar hammasi tashlang kafeyatorga. Vallohi. Keyin yana bitta o'tib berasiz, himmatingiz og'a. Xo'p, aka, hisobladingizmi? Hisobladik, aka. Gapiring. 10 million 900 mingdan bo'lyapti-ku. Hozir aytilgan narx 10 million 900 ming turibdi obunachilarimiz. Xo'p.
Sonra yani işledik, 10 bitti değil mi? 11 dona. 11 kişinin malı, 1 kişinin malı. Gafirin yani de ki. Ne iş bundan kıveri hocam, özünüzü et onun için. Yani 10 yarım değil mi hocam? Aha. Bu çok ne kıveri durursun hocam? Oldu, 17'den ketti. Uğradım hocam. Fakat şaşılsın. Keşke doğru uyuda kabul kol ya. Bu da olasın. 10 yaz koy uğraş. Bereket abi. Ya bu oldu gel. Onlar öte süper. Yaxşı, omun açlığımız telefon koyarsa ben, ne olsalar. Şimdi alıp, 20 yaşı tayyor. Birden de çok verilmedi, az azdan iptal ben de bak oladı. Yaxşı, dastapkalarımız vodiyi bulup tekin. Dastapkadan mama yok. Bu oldu geldi. Şimdi telefon kılı yaptı, ünitede kabul koladı. Kim, sorup kola şey yaptılar, yani oğul kurgörler, işan hali adam bulsa, de yaptı, oğul tuldur bir adam bağlı mıydı yaptı, tavsiye koruyup ben. Tuldur bir orası, yetken resmi edelim onlara. Tuldur bir ağımız. Bu oldu geldi.